Man Iskovoddan tushib, ixlos qilib, qara, Yong'oqzor oxirgi o'tgan bilib, xudo xohlasa, sotaveramiz. Faqat iskovodliklarga 500 dollar variantga shu Gentramizni beramiz. Ha, baraka, moshina zo'r, ideal. Bitta блатной мойка si bizdan bor, butun joy. O'zi buni ustini ko'rsani, sal yaqinlashtiring apparat, sal chang bo'lib turibdi, lekin changga e'tibor bermang. Краска si qaysi joyigacha oka shuni? Ikkinchi pozitsiya balon qo'yilganiga 20 kun bo'lganiga 3 oy bo'ldi. Holati zo'r, muammosi yo'q. Orqasida ham краска si bor. Mana, man qo'limda belgilab qo'ygan joyim, bag'i mana shundoq. Qolgan joyi toza. Orqasini ham ochib ko'rsatib qo'yamiz hozir. Propanlargacha bor. Bitta ichini ko'rib yuborayin, mana. 256 ming. 256 ming, toza. O'zlari minganlar, чехол lari zo'r, mana gilamlarni so'yib qo'yganlar, именно o'zlarini moshinalari. Xo'p, mashinamiz video registratorlari bor, magnitofonlari, boshqalari zo'r. Xo'p, aybi yo'q. Motor moy poy yemaydi, ha? Hammasi joyida. Ishi boshqasi yo'q. Olamiz, minamiz. Siz ishonchlikka beraman, ha, faqat. Faqat shartini aytaylik, bir дом inimi, uchastkami, nimadir dokumentini bersa, 500 bilan keyin berasiz. Naqd olaman deganga 7500 dollarga beramiz. Naqdga sotaveramiz. Istalgan joyga sotamiz. O'zbekiston bo'ylab. Shuni.